Har yili 1-sentyabr kuni mamlakatimizda mustaqillik bayrami nishonlanadi. 2016-yilda esa davlatimiz mustaqilligiga erishganining 25 yillik yubileyini nishonlaymiz. O'tgan 25 yil O'zbekiston uchun ulkan o'zgarishlar davri bo'ldi. Davlatimizda ko'p tarmoqli bozor iqtisodiyotini yaratishga qaratilgan keng miqyosli islohotlar amalga oshirilmoqda. Islohotlar mamlakatimiz bank tizimida ham amalga oshirildi. O'zbekiston hukumatı bank tizimini erkinlashtirishni tezlashtirishga emas, balki islohotlarni bosqichma-bosqich o'z vaqtida va sifatli amalga oshirilishiga e'tibor qaratmoqda. Xususiy aksiyadorlik kapitali ishtirokidagi banklar tarmog'ining kengayishi, chet el kapitali ishtirokidagi banklarning paydo bo'lishi esa bank tizimining isloq qilish bo'yicha olib borilayotgan ishlarning ustuvor yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. O'zbekiston banklari ichida tez rivojlanayotgan banklardan biri bu hamkor bank bo'lib, rivojlanish yo'lida doimo izlanishda bo'lgan bank sifatida o'zini namoyon qilib bormoqda. Shuning uchun ham bank ta'sis etilganining birinchi yillariyoq hamkor bank bank xizmatlari bozorida o'z o'rniga, mijozlar o'rtasida esa yaxshi obro'-e'tiborga ega bo'ldi. Hamkor bank tarixi bo'yicha qisqacha ma'lumot. 1991 yil hamkor bank tashkil etilgan yil bo'lib, o'z faoliyatini aksiyadorlik tijorat Andijon bank sifatida boshlagan. O'sha davrda bank xodimlari bir nechta nafardan oshmagan bo'lsa-da, har bir xodim o'z ishining ustasi ekanligi, bankka sodiqligi, mehnatsevarligi bilan ajralib turardi. 1992 yil hamkor bank Rossiya banklar assotsiatsiyasi a'zosi bo'ldi. 1994 yil bankning Andijon viloyatida Shahrixon filiali va Toshkent shahrida esa Toshkent filiali o'z ish faoliyatini boshladi. Bu bilan bank filiallar tarmog'ini rivojlantirish maqsadi tomon birinchi qadamni qo'ydi. Bugungi kunga kelib, bank respublikaning barcha hududlarida faoliyat yuritayotgan 32 ta filialni o'z ichiga olgan 200 tadan ortiq xizmat ko'rsatish bo'linmalariga ega. 1995 yil hamkor bank birinchilardan bo'lib O'zbekiston banklar assotsiatsiyasiga a'zo bo'ldi. 2000 yil yangi ming yillikning boshlanishi bank uchun bir qancha muvaffaqiyatlar olib keldi. Dastlabki rebranding Andijon bank nomi hamkor bank nomiga o'zgartirildi. O'sha yilning o'zida PricewaterhouseCoopers auditorlik kompaniyasi tomonidan birinchi xalqaro auditorlik tekshiruvi o'tkazildi. 2001 yil xalqaro moliya tashkilotlar bilan o'zaro ishonchga asoslangan munosabatlar boshlangan yil. Aynan shu yili xalqaro moliya korporatsiyasi hamkor bankka hukumat kafolatsiz birinchi kredit liniyasini taqdim etdi. 2002 yil hamkor bankining Jahon banki, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki kabi yirik jahon moliya tashkilotlari bilan hamkorlik qilish boshlangan yil bo'lib, bankka ushbu tashkilotlarning birinchi kredit liniyalari taqdim etildi. 2005 yil bank xalqaro SWIFT to'lov tizimiga a'zo bo'ldi. Yevropaning eng yirik banklardan biri bo'lgan Raiffeisen Bank Internationalda hamkor bankning vakillik hisob raqami ochildi. Shuningdek, bank Visa xalqaro to'lov tizimiga a'zo bo'ldi. 2007 yil hamkor bank Fitch Rating xalqaro reyting agentligining reytingiga ega bo'ldi. 2009 yil xalqaro moliya korporatsiyasi texnik ko'magi asosida bir nechta me'yoriy hujjatlar ishlab chiqildi. Respublikada birinchilardan bo'lib bank faoliyatida korporativ boshqaruv kodeksi va korporativ etika kodekslari joriy qilindi. 2010 yil bankning xorijiy hamkorlar bilan ishlash faoliyati yangi bosqichga ko'tarildi. Xalqaro moliya korporatsiyasi hamkor bank aksiyadori bo'ldi. Shuningdek, 2010 yildan Osiyo taraqqiyot banki va Islom xususiy sektorni rivojlantirish korporatsiyasi bilan hamkorlik boshlandi. 2011 yil hamkor bank dunyoning yirik moliya tashkilotlari bilan hamkorlik qilishni davom ettirdi. Jahon banki tarkibiga kiruvchi xalqaro taraqqiyot uyushmasi bilan kelishuv imzolandi. Germaniya taraqqiyot banki bilan hamkorlik boshlandi. 2012 yil Visa va UnionPay International xalqaro to'lov tizimlarida ishlash bo'yicha processing markazini tashkil etish ishlari boshlandi. 2013 yil Global Finance xalqaro jurnali hamkor bankni Osiyo regioni rivojlanayotgan bozorlardagi 2013 yilning eng yaxshi banki
Asian Banking and Finance jurnali esa Hamkor bankni 2013-yilda O'zbekistondagi kichik va o'rta biznes uchun eng yaxshi bank deb e'tirof etdi. 2013-yilda bank yangi logotip va firma belgisini joriy qildi hamda rebrandingni amalga oshirdi. 2014-yil bu yil ham yorqin voqealarga boy bo'ldi. Gollandiya taraqqiyot banki bankning ikkinchi xorijiy aksiyadori bo'ldi va natijada Hamkor bank chet el kapitali ishtirokidagi bank maqomiga ega bo'ldi. 2015-yil Hamkor bank o'zining xalqaro hamkorlari e'tiroflariga sazovor bo'ldi. Osiyo taraqqiyot banki Hamkor bankni O'zbekistondagi yetakchi bank hamkori deb e'tirof etdi. Germaniya Commerzbanki esa hujjatlar, operatsiyalar va xalqaro savdo moliyalashtirish sohasidagi a'lo darajadagi hamkorligi uchun bankni mukofot bilan taqdirladi. Bank faoliyatining asosiy yo'nalishlari bu O'zbekiston iqtisodiyoti real sektorlarini kreditlash, raqobatbardosh mahsulotlar ishlab chiqarish va yangi ish o'rinlarini yaratish maqsadida korxonalarni texnik va texnologik modernizatsiya qilishga yo'naltirilgan loyihalarni moliyalashdan iboratdir. Bank faoliyatida asosiy e'tibor kichik biznes va xususiy tadbirkorlarni moliyaviy qo'llab-quvvatlashga qaratilgan. Davlatimiz moliya bozorini rivojlantirishdan tashqari, bank o'z mijozlari va aksiyadorlari manfaatlarini ham yuqori qadrlaydi. Bank tizimi bozor iqtisodiyotining infratuzilmasi va tashkiliy asosi ekanligini anglagan holda Hamkor bank mamlakat iqtisodiyoti oldida turgan asosiy vazifalardan kelib chiqib o'z faoliyatini olib boradi. Ya'ni yangi ish o'rinlarini yaratish, iqtisodiyotning rivojlanishini ta'minlaydigan yo'nalishlarga investitsiyalar jalb qilishda faol ishtirok etadi. Bugungi kunda nufuzli xalqaro moliya tashkilotlari bankning hamkorlari bo'lib, ushbu hamkorlik bankni samarali ishlashi va rivojlanish garovi hisoblanadi. Faoliyatini shunday usul bilan olib borishi bankga xalqaro mukofot va sertifikatlar olish imkonini berib, uning xalqaro darajadagi mavqeini orttirmoqda. Bank o'z moliyaviy ko'rsatkichlarini 25 yildan beri doimiy barqaror o'sib borishini ta'minlab kelmoqda. Bank aktivlari oxirgi 3 yilda 2.7 barobarga, kredit qo'yilmalari 2.6 barobarga, bank kapitali esa 2.1 barobarga o'sishga erishildi. Bank bugungi muvaffaqiyatlarga albatta mijozlarsiz erishmagan bo'lardi. Bank har bir mijoz bilan ochiq ko'ngillik tamoyiliga asoslangan holda ishlaydi. Bank o'z mijozlari manfaatlarini o'ylaydi. Ularning ehtiyojlarini bilishga va qondirishga harakat qiladi. Bugungi kunda bank iqtisodiyotning turli sohalarida band bo'lgan yuridik va jismoniy shaxslarga o'z xizmatlarini taklif etmoqda. Moody's Investor Service xalqaro reyting agentligining bankga berilgan barcha reyting ko'rsatkichlari barqaror deb baholangan. Erishgan muvaffaqiyatlar asosining yana biri bu yaxshi tanlab olingan bank xodimlaridir. Bank xizmatlarini sifatli taqdim etish va o'z ishidagi samaradorlikka erishish yo'lida har bir xodim rag'batlantirib boriladi. Hamkor bank mamlakatimizda tez rivojlanayotgan universal tijorat banklaridan biridir. Respublikamiz bank tizimi kundan kunga butun jahon moliya hamjamiyati uchun jozibador ko'rinishga ega bo'lib bormoqda. Bu asosan xorijiy investorlarning 25 yildan ortiq davr mobaynida mamlakatimiz va o'z mijozlarining farovonligi uchun samarali ishlab kelayotgan Hamkor bank kabi ishonchli hamkorlar bilan o'zaro munosabatlarni yo'lga qo'yilganligida namoyon bo'lmoqda. Natijada Hamkor bank bugungi kunda mamlakatimizning ishonchli moliya institutlaridan biriga aylandi. Hamkor bank birgalikda yuksalish sari.